E'tibor markazida Toshkent viloyati. Aniqrog'i Yuqori Chirchiq tumanidagi dasturga kiritilgan 47 mahallaning gaz ta'minoti ko'rib chiqilmoqda. Bundan tashqari ichimlik suvi yetib bormagan hududlar ham o'rganilib, 66 xonadonga suv quvurlari tortildi. Yana rejada boshqa hududlar ham bor. Bir so'z bilan aytganda, kommunal sohadagi muammolar navbatma-navbat yechimini topyapti. Muxbirimiz Lobar Mirsoatova batafsil so'z yuritadi. Siz tasvirda ko'rib turgan joy Yuqori Chirchiq tumanidagi Navroz mahallasi. O'tgan kuz-qish mavsumi ancha sovuq kelgani sababli xonadon egalarida gaz tanqisligi sezildi. Aholining murojaati inobatga olinib, kunlar isiy boshlagach, gaz quvurlari tortilib, ta'mirlash ishlari boshlandi. Qish qattiqroq kelgan sabablimi? Bizda gaz qishda pasayib ketdi davleniyasi. Shu hali yosh bolalar bor, chaqaloq, hammasi bor. Shundan ozgina qiynaldik. Tuman gaz ta'minotiga murojaat qildik. Ko'pchilik bo'lib yangi turbalarni tortishyapti. Endi kelajakda bunaqa kamchiliklar bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Kuzatilgan muammolarni bartaraf etish maqsadida bu yil, ya'ni 2021-yil manzilli dasturga asosan uzunligi 1 km bo'lgan 114 mm o'rta bosimli gaz quvurini mukammal ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Demak, bu gaz quvurini qurib foydalanish topshirilishi natijasida 1200 nafarga yaqin aholi iste'molchilari, undan tashqari ulgurji iste'molchilarimiz, tadbirkorlik subyektlarimiz gaz ta'minotida yaxshilash kuzatiladi. Keyingi manzilimiz mazkur tumanda joylashgan 86 mahallasi bo'ldi. Mahalla ahli siz ko'rib turgan qora suv katta arig'idan yillar davomida suv ichib kelishgan. Iste'molga yaroqli suv bo'lmaganligi sababli ko'p xonadonlar yer tagidan suv qazib chiqarishgan. Sapura Asetova shu mahallaga kelin bo'lib tushganiga 30 yil bo'ldi. Bu orada 3 ta farzandlik bo'ldi. Ammo tasavvur qiling, uyingizda toza suv bo'lmasa. 30 yildan beri hech qanday suv yo'q edi. Bizda mineki suv ta'minoti xizmatkorlariga yana mahalladagilarning avval odamlarning bariga rahmat aytaman. 3 kun ichida suv o'tdi. Mana kecha suv oqdi bizga. Suv yo'q bo'lganda qayerdan olib iste'mol qilamiz? Qara suvdan. Endi bolalar kasal bo'lardi, tamog'i ketadi cho'r suvdan. Ilojimiz yo'q. 3 kunda kovlab, turba yotqizib suv berdi. Hamma xizmatchilarga rahmat. Mana bo'lar ekan. Mahalla ahlining quvonchiga mutasaddilar ham hamroh bo'lishdi. Toshkent viloyati hokimi suv keltirilgan har bir xonadonni ko'zdan kechirdi. Aholini qiynayotgan muammolarni o'rgandi va ular bilan dildan suhbatlashdi. 86 mahallasida yashayotgan tatar, rus, qozoq, koreys millatiga mansub yurtdoshlarimiz bo'layotgan o'zgarishlardan mamnun ekanliklarini bildirdilar.